Naruto animesi endi Mobile Legends'da. To'g'risini aytsam, umuman kutmagandim Mobile Legends. Shuni o'ynab o'tirsam, 2025-yil Mobile Legends Naruto animesi bilan hamkorlik qilgan ekan. U personaj skinlar 2-may kuni Mobile Legendsga taqdim etiladi. Tepadagi video orqali hammasini ko'rib olishlar mumkin. Mobile Legends butunlay tubdan o'zgarib ketdi. Shuni o'qirsam, bashnalar, Konoha nimadirlari bo'lib ketgan. Menga yoqqan narsasi anaqa kriplar bor-ku, hammasi shinobi bo'lib qo'liga qilich ko'tarib olgan. Undan ham eng qizig'i Lord bor-ku, Lordni Madara qo'yib qo'yishibdi. Shuni qarab, Madara takoy turibdi-yu, qo'liga mana bunaqa cho'pini ko'tarib. Qisqasi, skinlar, personajlar, qaysi personaj qaysi skinga o'tgan, u narsalar keyingi videoda sizlarga gapirib beraman. Yana bitta narsani aytishim kerak edi. Naruto shunasizlar, bu sizlarga juda ham katta yutuq bo'ldi. Mobile Legends o'ynab lekin Naruto animesini ko'rmagan o'rtoqlarga shuni tashlab qo'ysanglar, ular ham animening qanaqa kuchliligini va butun dunyo his qilganini o'zi uchun tushunib oladi.